Aha, birden yüzünüz vakti de bacarımız. Elbette. Şu iş boyunca tınma işleyelimiz. Hop. Men uyga qaytdim. Ishim chiqib qoldi. Uyga deysanmi? Bugun tuni bilan ishlashimiz kerak edi-ku. Ertalab obyektni topshirmasak jarima to'laymiz. Jarimani to'lashga esa pulimiz yo'q, bilasan-ku. Bilaman, Sheroz. Bilaman? Bilsang ham tushunmayapsan shekilli, ha? Tushunyapman, lekin qaytmasam bo'lmaydi. Har safar shunday qilasan. Tushunaman, bilaman deb ishni menga tashlab ketasan. Axir obyekt-ku. Bu ustalarni qay biriga qarashni bilmay garangman. Bular ham o'zi ishlagani kelganmi yo dam olishgami? Hayron qolasan. Meni ishim bor edi, Sheroz. Bo'lmasa bunday qil. Ularga ishni taqsimlab berganda, tongda qabul qilib olaman de. Qay biri ishni topshira olmasa, vazifasini bajara olmaganlarga ish haqi to'lamasligini ayt. Agar shunday qilmasang, ishni unumi bo'lmaydi. Men shaharda qaytaman. Sheroz, to'g'ri tushunasan. Bormasam bo'lmaydi, do'stim. Mayli, ehtiyot bo'l. Xayr. Bo'ri kelmasligi uchun chiroqni yoqib qo'yibdi. Biz ham chiroqni yoqib uxlaymiz, xo'pmi? Yaxshi, oromol asalim. Ha, Malika, yaxshimisan? Qayerdasiz? Men yo'ldaman. Mazam bo'lmayapti. Uyga qaytibman. Menimcha vaqti yetganga o'xshaydi. Ish qilib yetib kela olarmikansiz? Ketyapman, ketyapman. Ishxonam uzoqdaligini bilasan-ku. Yetib borishga harakat qilaman. Eshitaman. Assalomu alaykum. Menga xorijga chipta va ish o'rni kerak edi. Kechirasiz, biz bu faoliyatimizni tugatganmiz. Ha, shunaqami? Ha. Boshqa firmaga qo'ng'iroq qilasiz. Faoliyatingizni qachon tugatdingiz? Noxush xabarlardan keyinmi? Qaysi xabarlar? Tushunmadim.
Ancha avval xorijda ovozasi chiqqan qiz haqida gapiribman. Nima xohlaysiz? Tushunmadim sizni. Tushundim. Juda yaxshi tushundim. Menga ham o'sha yerga chipta topib ber. Tushunmadim. Nima deyapsiz o'zi? Men ham uni yoniga bormoqchiman. Bu nima deganingiz? Aqldan ozganmisiz? Biz birga baxtli bo'lmoqchi edik. Biroq sen tufayli. Sen. Ha? Nega to'xtading? Qo'rqib ketdingmi? Qizil chiroqdaman. Sen hayotimni barbod qilding. Seni deb men yolg'iz qoldim. Gaplaringizga tushunmayapman. Qanaqasiga tushunmaysan? O'sha qizni o'qishga kiritaman deb xorijga jo'natgan odam sensan-ku. Seni baxtli hayot kutyapti deb hamkorlaring bilan qizni aldab, uni fohishalikka majbur qilgansanlar. Safsata. Kimsan o'zi? Nima xohlaysan mendan? Aytdim-ku, meni ham uni yoniga jo'nat deb. Yo'qsa o'zim senlarni jo'nataman. Umid, men Bekzodman. Tinchlikmi? Nega obyektdan ketib qolding? Kimdir menga qo'ng'iroq qilyapti. Kim? Daromadli taklifmish qilib? Yo'q. Qaysidir qizning yigiti bo'lsa kerak. Tushunmadim. Qaysi qiz yigiti? Nima deyapti? Kimligini aytmadi. Anavi yopilgan firma orqali o'qishga jo'natgan qizlarimizdan biri bo'lsa kerak deb taxmin qilyapman. O'tir. Qalaysan? Yaxshi. Yaxshimisan? Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Ko'rinmay ketding. İşler bilan bo'lib. Qaysi shamollar o'chirib, bizni yo'qlab qopsin? Uyimizga kelsin. Bilasam, ana bu Sarvinoz bor-ku. Qaysi? Qo'shnimiz. Ana shu chetilga o'xshab ketayotgan ekan. Ha. Men ham ketmoqchiman. Voy. Rostami? Mana shu Sarvinozning dadasi bor-ku. Ishbilarmon inson. Hujjat tayyorlashda bizga yordam berishi mumkin ekan. Bizga ham nasib qilarmikan shunaqa joylarga borish? Albatta nasib qiladi. Faqat harakat qilish kerak. Hujjatlarni tayyorlashda biron ishbilarmon kishi bo'lsa yaxshi bo'lardi. Oyjon, o'sha yerga rosa ham ichim qizyapti. Bilasiz, chet elda o'qishni bir umr orzu qilganman. Men ham harakat qilib ko'ray, oyjon. Alo. Qalaysan, Guli? Assalomu alaykum, Firdavs aka. Va alaykum assalom. Ha, xursandsan? Oyim rozi bo'ldilar. Nimaga rozi bo'ldilar? To'yimizgami? Voy. Chet elga o'qishga borishgada. Assalomu alaykum. Yaxshimisan, Guli? Yaxshi. Qalaysiz, akajon? Ha, yaxshi, rahmat. Xolam yaxshimi? Kutib qolmadingizmi? Yo'q, yo'q. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Ol, senga kokteyl buyurtirib qo'ygandim. Voy,
Rahmat. Ana o yigit seni tanishingmas mı? Ha. Birga o'qiymiz. Biron gap bormi? Yo'q aka. Men chet elda o'qimoqchiman. Singlim, endi yosh qiz emassan. Ertaga eshik qoqib keladiganlar bo'ladi. Otang o'tganidan keyin xolam bechora ukang va seni yeru ko'kka ishonma katta qildi. Umid aka, Turkiyada yaxshi institutlar bor ekan. O'sha yerda o'qigim kelyapti. U yerga ketishga yordam bering. Guli, singlim, endi yosh qiz emassan. Bilasan, hayot deyishadi buni. Agar yaxshi joy chiqsa. Aka, men hali turmushga chiqmoqchi emasman. Qo'ygin, singlim, yig'ishtir bu gaplarni. Axir began emas, jiyanizman-ku. Iltimos, yordam bering. Uni biz majburlab jo'natmagandik. O'sha yigitni nima xohlayapti o'zi? Bilmadim nima xohlashini. Endi qo'ng'iroq qilsa dangal gapishaver. Xola? Xolajon? Umid aka, sizmisiz? Ha. Menga qara. Turkiyaga borgandan keyin har kuni yo menga yo bo'lmasa oyinga qo'ng'iroq qilasan. Tushunali-ya? Voy. Darsdan yotoqxonaga, yotoqxonadan darsga borasan. Instituting yotoqxonaga juda yaqin joyda. Shundoq ikki ko'cha narida. Kino pinolarga bormaysan. Xo'p, akajon, rahmat sizga. O'zi gapimni eshityapsanmi? Qaytarchi. Oyi. Akajon, rahmat. Turkiyaga borganimda hech qanaqa konsert, kinolarga bormayman. Xo'p. Faqat o'qiysan. Tushungandirsan? Oyi. Hujjatlar tayyor bo'pti. Go'shakni qo'yib qo'yishingdan foyda yo'q. Nima xohlaysan mendan? Bilasanmi? Men hozir malikaning uyi oldida turibman. Unga qilmishlaringni o'zing aytasanmi yoki men aytaymi? Qaysi malika? Rafiqing malikada. Ayolimga til tekizma. Iya, gaping qiziq bo'ldi-ku. Seni rafiqing odami, boshqalarniki o'yinchoq bo'ldim, ha? Tap tortmay sotib yuborasanlar. Men sotganim yo'q. Tuhmat qilyapsan. Tuhmat qilayotganim yo'q. Haqiqat bu. Senlar jo'natgan qizlar chet elga qul qilib sotib yuborilgan. Bunday razil o'yinlaringa indamay qarab tura olmayman. Men o'yin boshlasam chidolarmikansan? Hozir eshiging oldida turibman. Umid aka, kelyapsizmi? Ha, Malika, boryapman. Eshik jiringlayapti. Kimdir keldi shekilli. Men Malika. Ha? Menga ishonasanmi? Nimaga buni so'rayapsiz? Shunchaki ayt. Menga ishonasanmi? Yaxshi. Kimga eshik qo'ng'irog'ini chalyapti? Borib qaraychi. Negadir hech kim ochmayapti. Sen ishingmi bu? Mayli, kutib turaman. Rafiqangga hamma gapni bir boshdan aytib beraman. Kenay, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga umid kerak edi. Muhim ish bilan keldim. Uyda yo'q edilar. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Hozir ham chetga chiqdim. To'xta, unga gapirma. Tushunmadim. Ular bunday muammolarni tez hal qilardilar. Mana bu raqamni ularga berib qo'ysangiz, men yana kelaman. Xo'p. Uni tinch qo'y. Ko'rishguncha kenaya. Rahmat. Meni eshityapsanmi? Maras, oilamni tinch qo'y. Men hali hech narsa qilganim yo'q. Agar ularga biror narsa bo'lsa, nima qilasan? Militsiyaga yozib berasan? Bilaman, bunday qila olmaysan. Sen xorijga jo'natgan qiz u yerda qul qilib sotib yuborilgan. Senlar esa bu ishning imijimida yopdi-yopdi qilgansanlar.
Hamma qilmishlaringni, ham tovoqlaringni boshqalarga aytib ber. Bu ishni xotiningdan boshla. Senlar jo'natgan qiz sotilganini, keyin sharmandalik va xo'rlikka chidolmay o'z joniga qasd qilganini aytib ber. Uni o'limida aybdorligingni tan ol. Boshqalar seni kimligingni bilib qo'ysin. Ana o'shanda seni tinch qo'yaman. Nima bo'ldi, Umid? Yetib bordingmi? Yetib borganim yo'q. Ana u odam yana biror narsa dedimi? Ayolimga aytib berishimni xohlayapti. Ishqilib, biror ishga chiqarmasmikan? Muammo paydo bo'lganga o'xshayapti. Bu nima deganing? Ana u qizni eslaysanmi? Qaysi qiz? O'qishga jo'natganimizchi. Qaysi biri? Ko'p jo'natganmiz-ku. Yura qol. Ha, yolg'iz ovqatlanib o'tiribsan. Mazza qilib o'tiribdi-ku. Kim uka? Bizga ham qarab boring. Yaxshimisizlar? Xush kelibsizlar. Bizga ikkita kola bering. Ziyofat avjida-ku. Yoqimli shunaqa. Qo'lingni ol. Ayt o'zingga ham. Bittasini topib qo'ydim. Kim? Bitta qiz. Shunaqa deng. Chet elga ketmoqchi. Soqol ish. Mana, marhamat. Xo'sh. Tayyor o'lja degan. Shuni faqat hujjatlarini tayyorlab beramiz. U esa pulni beradi. Ishkanchi kirib qopsanmi? A? Qizni jo'natsak bo'ldi. Katta pul ishlaymiz. Pul ishlaymiz, deydim. Ha? Sotsa zo'r pul. Ha. To'g'rimi? Shunaqa degan. Demak, bo'lmasam o'sha qizni ertaga olib kelaman. Sotib qo'yalay. Shoshma. Qani. Tezroq tura qol. Yaxshi o'tiribdik-ku. Tezroq ishni hal qilaylik. Ketdik. Qani tur. Yur, ham ish bitta yiqmayman-u. Birga qilamiz. Qani ketdik. Mayli, ketdik. Ey, tur sena. Yura qol. Bo'l. Oyjon, qizingizning boshiga baxt qush qo'nyapti. Yo'q, o'zim o'rgilay o'sha baxt qushidan. Qani gapirchi? Oyjon, agar siz ruxsat bersangiz, Turkiyada o'qishim uchun imkoniyat paydo bo'ldi. Yo'q. Iye, u yerda iyo-biyo kim senga o'qishni tayyorlab qo'yibdi? Seni u yerga kim o'qishga joylashtirar ekan? Darro shunaqa deyishingizni bilgandim. U yerda men yo'q, ukang yo'q, qiynalib qolishingni o'ylayapsanmi? Axir bir o'zim emasman. U yerda o'rtoqlarim bor. Sarvinoz opam o'qishga kiritib qo'yaman deyaptilar. Oyjon, yeb ichishga keladigan bo'lsa, oddiy ofitsiantlik qilib ham kun ko'rish mumkin ekan. Bolam, sen shunday gapiryapsanki, u yerga har kuni borib keladiganga o'xshaysan. Bu dunyo shunday ummonki, unga g'arq bo'lsang, men tugul vallomat ham seni qutqara olmaydi. Shularni o'ylayapsanmi? Bu fikringdan darhol qayt, bolam. Alo, Bekzod aka. Ha, Shahnozaxon. Nima bo'ldi? Oyimni bir amallab ko'ndirdim. Shunaqami? Zo'r-ku. Qayerdasiz? Ko'rishib, gaplashib olishimiz kerak. Yoningizga kelyapman. Ay, bir pastaya. Uyingiz oldida man. Hozir qayerdasiz? Mana shu yerdaman. Keldingizmi? Ha, shu yerdaman. Uyingizga kiraymi? Voy, yo'q. Oyim uydalar. Hozir chiqaman o'zim oldingizga. Shunaqa, mayli, ixtiyoringiz. Unda men siz pastda kutaman. Xo'p. Sanjar, pul tayyorlab qo'ydingmi? Bir pas turib boraman. Ha, bittasini ko'rishim kerak edi. Bo'pti. Qalaysiz? Yaxshi. Uydagilar tinchmi? Yaxshi. Yaxshimisiz? Rahmat. Soat 10 bo'pti-yu. Ey, ishlar 5. Bo'ldi. Hujjatlar uchun pasport izi topshirishingiz kerak bo'ladi. Ha, mana. Ha, yaxshi.
Qachon olgansiz buni? Yaqinda, mana berilgan sanasi. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Tayyor bo'lish bilan o'zimiz sizga xabar beramiz. Xo'p. Xo'p, unda ko'rishguncha. Mayli, rahmat. Ish bitti. Nima bo'ldi? Mana pasport. Bo'ldim. Yaxshi bo'pti. Nima degandim senlarga? Qaysi birini aytyapsan? Eslolmayapman. Shahnozani eslaysanmi? Ha. O'shani yigitiga o'xshayapti. Shunaqa-da. Nima xohlayapti o'zi? Ayolimga qo'ng'iroq qilib aytib berishimni xohlayapti. Buni o'zi ham aytishi mumkin-ku. Yo'q, Malika unga ishonmaydi. Buni biladi u. Qanaqa kunlarga qoldiga. Endi nima qilmoqchisan? U holda Malikaga ayt. Keyin hazillashdim deysan. Jinnimisan, u homilador. Hazillashdim deysan-ku. Yo'q, bo'lmaydi. Xo'p, nima qilasan unda? Biron rejang bormi? Unda o'sha yigitga yolg'on gapir, xotinimga aytib berdim de. Ishonadi deb o'ylayapsanmi? Ha? To'xta, menga Malika qo'ng'iroq qilyapti. Ha, Malika. Umid aka, sizni bittasi so'rab keldi. Kim ekan Malika? Bilmadim. Telefon raqamini qoldirdi. Kim ekan u? Ko'rinishi qanday, tanimadingmi? Yo'q. Ko'rinishi oddiy. 30 yoshlardagi erkak. Aytchi raqamini. Yaxshi Malika, qo'ng'iroqlashamiz endi. Xotining bilan gaplashib oldingmi? Ha, mana gaplashdim. Sen xohlagandek hammasini aytib berdim. Bor yo'g'i bir daqiqada-ya? Nima, sen meni kuzatyapsanmi? Albatta. Nima deb o'ylagandik? Seni har bir qo'ng'iroqlaring, har bir bosgan qadamingni kuzatib turibman. Nima ish qilib yurganing, kim bilan qanday aloqada ekaningni, hammasini. Uning raqami atigi bir daqiqa band edi. Xo'sh, nimani gaplashding? Ha, men jo'natganman. Lekin men hech qachon ularni sotganim yo'q. Men ularni jo'natganman, xolos. Hozirgina gaplashdim, unga hammasini aytib berdim deding-ku. Demak, meni aldading. Meni militsiyadan deb o'ylayotgan bo'lsang, adashasan. Agar shunday bo'lganida, qo'limdagi dalillar bilan allaqachon qamalib ketgan bo'larding. Axir senlar hujjat tayyorlab, qizlarni chet elga jo'natgansanlar. Ha, men ularni jo'natganman, lekin sotganim yo'q. Ularni o'zlari bunday yo'lga kirib ketishgan. Men sotganimni hech qanaqa isboti yo'q. Sen sotmagan bo'lishing mumkin. Lekin ular qullikka majbur qilingan. Bu ishni yoningdagi do'stlaring yoki chet eldagi hamkoring qilgan. Biroq barcha hujjatlar seni firmang tomonidan tayyorlangan. Buni yodingdan chiqarma. Senga yana vaqt beraman, yoqsa qo'limdagi dalillar kerakli joyga yetib boradi. Ming la'nat. Umid, nima bo'ldi, gaplashdingmi? Ha, Bekzod. U qo'ng'iroqlarimni kuzatib turgan ekan. Ishonmadi. Qanaqasiga kuzatadi? Bo'lishi mumkin emas. Uy telefonimga qo'ng'iroq qilib turganmish. Qayerdan bilding buni? Tog'ni aldayotgan bo'lmasin. Bir daqiqa gaplashganimni bilib, rostini aytganimga ishonmayapti. Yo'q, qo'lidan nima ham kelardi. Unda bizga qarshi dalillar bor ekan. Agar Malikaga o'zim aytib bermasam, bu ishni o'zi qilar ekan. Yana dalillarni militsiyaga topshirmoqchi. Baribir tushunmayapman. Bu ishlardan unga nima foyda? Bari o'tib ketgan eski gaplar bular. U qilmishlarimni o'zim aytib berishimni xohlayapti. Biz shunchaki ularga xorijga chiqish uchun hujjat tayyorlab berganmiz. U yog'iga biz javobgar emasmiz. Kim shunaqa dedi? Xorijga jo'natilgan qiz sotilsa, sen javobgar bo'lasan. Axir xorijdagi hamkorlar bizga pand berishdi-ku. O'zi bu ishlarni nega qildik? Tushunmayapman. Mayli, his qilaverma. Bu ish kattalashsa, bilasanmi nima bo'lishini? Unda men seni uyingga xabar olaychi. Oh.
Assalomu alaykum malika. Yaxshimisiz, qalaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchlikmi? Maziz yaxshimi? Tinchlik. Rahmat. Meni Umid yuborgandi. Malikadan xabar olgin. O'zi tuzukmi? Hech kim bezovta qilmayaptimi deb. Umid akam o'zlari qayerdalar? Tinchlikmish qilib. Ha, ozroq ish chiqib qoldi. Shunga meni yubordi. Men shu atrofda bo'laman. Hova turolmay o'tiring, xo'pmi? Biror gap bo'lsa xabar berarsiz. Xo'p. Bo'pti, mayli unda. Xayr. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Odam jo'natding. Muammoni tinch hal qilishni xohlamadingmi? Hammasi o'z qo'lingda edi. Endi o'zingdan ko'r, o'yin boshlandi. Nima deganing bu? Qana qo'yin. Nima ishni boshlading yana? Qilmishlaringni o'z og'zing bilan tan olishingni istagandim. Sen esa odam jo'natib, menga qarshi yurish qilding. Sen xorijga sotib yuborgan qizni qo'shnisi uyinga ketyapti. U xotiniga hammasini aytib beradi. Endi bu yog'i boshqacha bo'ladi, Umid. Ana u yuborgan hamtovog'ingni esa bir yo'qlik qildim. O endi yo'q. Yodingda tut. Bunga ham sen javobgarsan. Nima? Ey, menga qara. Sen qo'limga tushasan-ku hali. Oyoq qo'llaringni urib sindiraman. Jin ursin. Qarshilik ko'rsatmay biz bilan yur. Qo'y yuboringlar meni. Nima qilyapsizlar? Kimsizlar o'zingiz? Mashinaga o'tar. Qo'y yuboringlar dedim. Jar. Mana shu uy. Umidjon bilan ochiqchasiga gaplash onasi. Qizni chetelga o'sha yuborgan. Yaxshimisiz qizim? Menga Umidjon kerak edi. Bir ikkita narsalarni so'ramoqchi edim. O'zlari yo'g'idilar. Uyga yuring. Keling, onaxon. Kiring. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Aylanib ketay qizim. Rahmat. Kel. Rahmat. Rahmat. Baraka toping. Voy, onaxon. Uyat bo'ladi-ya. Yuqoriga chiqing. Yo'q, bo'laveradi. Yo'q, yo'q. Yo. Yuqoriga chiqing. Voy, rahmat. Rahmat. Aylanib ketay qizim. Rahmat. Baraka toping. Voy. Siz o'tirib turing, men hozir. Yo, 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 yo. Yo'q. Avora bo'lmang, hech narsaga avora bo'lmang. Bir daqiqada kelaman. Voy. Aylanib ketay qizim, sizni ham avora qilib qo'ydim-a? Avorasi bor ekanmi? Baraka toping. Xush kelibsiz, onaxon. Rahmat qizim, rahmat. Sizni ham avora qilib qo'ydim-a qizim? Yo'q. Unday demang. O'zi bir kelib qopsiz. Avorasi bor ekanmi? Mayli qizim, mayli. Voy qizim. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Uychilar tinchmi? Ha, shukr. O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Ha, yaxshi. Uydagilar yaxshimi? Og'ir bo'lmay yuribsizmi qizim? Yaxshi, rahmat. Rahmat qizim, rahmat. Haligi uyimizga borsam, qo'shnining qizini xorijga ketgan deb aytishdi. Uni ketishiga nariga mahallada yashaydigan Abdurashid akani nevarasi bor, Begzodjon degan bola. Ha, ha, Umid akamning o'rtoqlari. O'sha hujjat tayyorlagan ekan. Qo'ni-qo'shnilardan eshitsam, Begzodjon sizni turmush o'rtog'ingiz Umidjonga topshirib yuborgan ekan hujjatlarni. Endi desangiz, 1-2 hafta bo'ldimi, qizlari o'sha yerda vafot etibdi. Shuning sababini batafsilroq eringizdan bilib bersangiz degandim. Xo'p, xo'p. Mayli qizim. Ilohim umringizdan baraka toping, jon qizim. Endi men bora qolay. Ilohim, sizga ham shunaqangi meni qizimga o'xshagan chiroyli-chiroyli qizlarni ilohim ato aylasin. Og'ir oyoq ekansiz. Ilohim, eson-omon qutulib bag'ringizga bosib oling qizim. Rahmat. Amin. Allohu akbar. Hamalika, tinchmisan? Uyga bir onaxon keldilar. Narigi mahallada yashar ekan.
Onun koşnasını kızını siz xorijga jo'natgan ekansiz. Yaqinda o'sha qizni vafot etgani haqida xabar keldi. Malika, sen buni o'ylama. Qanday o'ylamayman, Umid aka? Iltimos, asabiylashma. Qilib yurgan ishlaringizni begonalardan eshitsam. Qiz nega vafot etgan? Nimalar qilib yuribsiz o'zi? Malika, men senga buni o'zim tushuntiraman. Faqat sen asabiylashmagin, xo'pmi? Tinchlan. Ha, biz tur firma orqali uni jo'natgandik. U qizni qayerga g'oyib bo'lganidan bizni ham xabarimiz yo'q edi. Demak, ayolning gaplari rost ekanda. Ha, o'zi senga bu gaplarni aytishim kerak edi, lekin hozir buni vaqt emas edi, Malika. To'g'ri tushungin. Shunaqa qizlardan yana nechtasini jo'natgansiz? Ha? Nega shu paytgacha mendan yashirib yurdingiz? Gapiring. Faqat. Nima faqat, Umid aka, nima? Yashirmay aytavering. Biz u yerga o'qish maqsadida ketgandi. Keyin uni sotib yuborishgan. U qiz joniga qasd qilgan. Shunaqa. Nahotki men shunday inson bilan yashab yurgan bo'lsam. Malika, tinchlan, bo'ldi, bo'ldi. Senga umuman asabiylashish mumkin emas. Boshqalar asabiylashsa mumkin ekanda. Ular boshiga tushgan kulfatni his qilyapsizmi? Odam furushlik qanday jinoyat ekanini bilasizmi? Bunday bo'lishi meni xayolimga ham kelmagandi, Malika. Kelmagan bo'lsa nimani o'ylagansiz? Bu ishga qanday kirib qolganimni bilmayman. Xorijdagi hamkorlar bizga pand berdi. O'sha qizni o'rniga men yoki qizimizni qo'yib ko'rmadingizmi? Men sizdan nafratlanaman. Malika, ha, xato qildim. Nafratlanaman. Hech bo'lmasa sen tushun. Ko'rishga ko'zim yo'q sizda. Malika, alo. Malikani telefoni ancha band bo'lganiga qaraganda, unga hamma gapni aytganga o'xshaysan. Qo'limga tushsang, adabingni berardim. Qanday jasorat. Barakalla. Yaxshi ishlading. Seni eshitishni xohlamayman. Maras. Olim, bu men Umidman. Ha, Umid. Bilaman, mendan xafasan, do'stim. Yaxshimisan, Olim? Ha, rahmat. Olgan qarzingni so'rab keldim. Pul kerak bo'lib qoldi. Hozir ilojim yo'q. Pul topishim bilan albatta qaytaraman, o'g'lim. Qaytarasan? Ha? Ha, shunaqa, shunaqa. Mayli, keyin gaplashamiz bo'lmasa qolgan gaplarni. Bo'pti. Qaytaraman deb lafz qilgansan. Hop, hop. Yaxshimisan, o'g'lim? Ha, yaxshi. Rahmat, o'rtoq. Pul loganing ancha bo'lib ketdi-yu. Qachon qaytarasan? Pulni sendan emas, Umiddan olganman-ku. O'zingni kim deb o'ylayapsan? To'xtang. Hey, hey, hey! Endi o'zingdan. Nima qilyapsan? Nima qilasan? Mana roshda. Abjoqni chiqarib qo'yaman. Ko'ramiz. Bosangcha. Bo'lchi qarilaysan. Hayvonlar, qo'zg'onlaringni nima qilyapsanlar? O'zingdan ketma. Qarz olgandan keyin qaytarish kerak. Sendan bu gapni kutmagandim Umid. O'zingni bos, o'zingni bos. Qaytara olmas ekansan. Bo'ldi-da endi. Sen ham pulni vaqtida qaytarginda. Qaytaraman. Qara, puli borga o'xshaymanmi? Nega unaqa deysan?
bera olaman de. O'shanda berasan. Berginda axir. Biz senga ishonib berganmiz qarzga pulni. Qani gaplashamiz. Menga qaralaring, yosh bolamisanlar? Bo'ldi qillaring. Yurchi bu yoqqa. O'zi birontasini qarz olib tursang bo'lmaydimi? Oramizda bo'lgan ginalarni unutgin. Sendan kechirim so'rayman, olim. Menga seni yordaming kerak. Yordamimga muhtoj bo'lib qolding menda. Arzimaysa yordam berish kerak. Olim. Ayolim homilador, dardi tutgan. Men esa uzoqdaman. Sendan iltimos qilaman. Yo'q dema. Xotining tug'ruqxonada ishlaydi-ku. Ha, yurtimoloq deganlari shuda. Lekin sen arzimasang ham, ayolingning hurmati bor. Rahmat do'stim. Bu yaxshiligingni hech ham unutmayman. Mayli. Dunyolarga berdim o'zimni. Nafs quliga aylanib qoldim. Ro'yolarga berdim umrimni. Ruhni ne ko'ylarga soldim. Bildim asli bu xoyu havas. Kuydirarkan olov o'tida oqibati maqsadi badnafs pushaymonlik umr so'ngida. Bildim dunyo chin dunyo emas. Tug'ildikmi o'lmoqlik taqdir. Ta'qib etar ortimizdan nafs, undan o'zib ketmoqlik baxtdir. Bu bo'ynimda gunohlarim bor. Gunohlarki misoli bir dor. Tavba qildim. Bo'ldim umidvor. Rahmatingdan, yo Parvardigor. Bilmaslik bu xatomi? Xato qilsam jazomi? Dardni bergan yaratgan rahimlidir hammadan. Meni kechir ey Robbim, yurak to'la bor dardim. Mushkulimni oson et. Bizni birga baxtga eld. Nima xohlaysan yana? Yana. Men hali tugatganim yo'q. Bu birinchi qadam edi. Nima deganing bu? Endi ikkinchisiga o'tamiz. IB'ni o'z og'zingdan eshitib oldik. O'rtoqlaring, rafiqang bilan gaplashding. Men hamma gapirgan gaplaringni yozib oldim. IB'ni tan olding. Endi qo'limdagi qog'oz bilan seni tanishtirsam bo'ladi. Ha. Axir isbot so'ragandik-ku. Sen qiz o'z joniga qasd qilganini Bekzoddan eshitding. Shu kuni yo'q, qizingni bog'chadan olib onasiga berding. O'zing esa safarga chiqib ketding. Hamkorlaringni oldiga borib, ularning og'zini pul bilan yopding. Ular qizni ota-onasiga restoranda ofitsiant bo'lib ishlab, yomon yo'lga kirib ketdi va keyin o'z joniga qasd qildi deb yolg'on xabar berishdi. Ha, bu orada sen mashinangda halokat bo'lgan. Bundan ham xabarim bor. Ah.
Ay! Yardım verin! Yordam veriler. Eşik açılmaya yaptı. Hazır olayım. Sabır kıl. Yok açık ol. Orada eşik açılmaya yaptı. Hazır. Kanı dur. Oyağı kısılı koptu. Sekil dur. Sekil. Odamlari seni qutqarib olishadi. Bu arada o'rtoqlaring Sheroz bilan Bekzod seni ancha vaqt izlashadi. Hatto qochib ketdi deb ham o'ylashadi. Yaxshimisan? Qalaysan? Tinchmisan? Ora. Nima bo'ldi? Ko'rinmadi mana bu? Yo'q. Hamma joyi qidirdi. Hamkorligi aytdingmi? Aytdim. Nima qilamiz endi? Hozir meni ham militsiya chaqirtirdi. Voy, bilardim shunaqa bo'lishini. O'zi ayol kishi aralasa har doim shunaqa bo'ladi. Bu g'alvani o'rniga 15 ta erkakni Rossiyaga jo'natib yuborganim yaxshi edi. Men bergan 20 ta pasportchi. Uni ham bergandirsan ularga. Yo'q, qo'lingda mahali. Berib yuborganman. Hozir pul bilan hammasini olib keladi. Yo'q, o'zi senlarga kim qo'yibdi? Qiz sotishi? To'jimini. Biznesmenlar. Qayoqqa ketyapsan endi shuncha gapdan keyin? Uyga borib kelaman. Endi seni qidirib yurishim qoluvdi. Kerak bo'lsa, top olasan. Topaman ham. Ular seni uyingdagilardan so'rashadi, qidirishadi. Sen esa bu paytda qishloqda, otangnikida bo'lgansan.
Ahvaling u qadar yomonga o'xshamaydi. Ha, ancha yaxshiman. Avvalgidan yaxshisan. Ha, to'g'ri. O, ana bu yerdan mashinangni olishing mumkin. Xo'p. Belki borib birga baliq tutarmiz. Yaxshi bo'lardi. Ana buni ol. Ay, yaxshi. Dadangga bo'lgan gaplarni aytib berding. U senga yordam bermoqchi bo'lgan. Bundan ham xabarim bor. Shu ortada do'stlaring ham jim bo'lib qolishdi. Hamma ishni bosti-bosti qilding. Buni ham bilaman. Ammo bir narsani nazardan chetda qoldirgansan. Qiz o'z joniga qasd qilishidan avval onasi bilan gaplashgandi. Oye, begin raqamni qilishyapti. Qani berchi. Alo? Oyijon. Voy! Shahnoza? Oyi. Bolam? Oyijon. Nega ovozing bunaqa tinchlikmi? Oyijon, meni kechiring. Shahnoza, bu nima deganing? Mendan rozi bo'lmang. Alo! Shahnoza! Voy! Opa, qizingizning ishi bo'yicha men mas'ulman. Tergovchi Ishnazarov bo'laman. Shoshilmasdan opa, bir chekkadan boshlang. Sizdan iltimos. Hali ko'z yosh qilishga erta. Akajon. Sizdan iltimos, menga yordam bering. Ko'nglim sezib turibdi. Qizimni boshiga bir falokat kelgan, kulfat kelgan. Onaman-ku axir. Yordam bering, iltimos. Opa, qo'limizdan kelgan hamma ishni qilamiz. Lekin shoshma shosharlik ketmaydi. Buni o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Xudo xohlasa albatta qizingizni topamiz. Aytingchi, Shahnoza kimlar bilan bog'lanib, kimlar bilan gaplashgan? Do'sti yo dugonalari bo'lganmi? Uni bir dugonasi bor. Yaqin dugonasi. Ular hech qachon bir-birlaridan sir saqlashmasdi. Ismi Guli. Kim dediniz? Guli, Guli. Guli? Ha. Guli. Lekin onaning bu so'zlari dalil bo'lmasdi. Bizga aniqroq dalil kerak edi. Axir xorijdan sen pul bilan hal qilgan yolg'on ma'lumot kelganda. Mana endi qo'limda o'zaro sen bilan tan olgan yozuvlar bor. Ha, Umid. Men ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limidanman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, nima aniqlandi? Xorijdan ma'lumot oldik. Qiz restoranda ishlagan. Mana bu yerda ishlagan manzili bor. Menga ishonchli va aniq dalil. Mana shu yerda. Har qanday xabarga ishonib ketganimda bu yerda ishlamagan bo'lardim. Buni ish tushunarli. Baliyevniki qani? Mana, mana bu yerda. Buni qaytadan ko'rib chiqinglar. Xo'sh. Boshladinglarmishni? Xuddi shunday. Assalomu alaykum. Lolaxon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Demak, bunday. Yana surishtiringlar. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi. Yolg'on xabarlarga ishonib, bobonchilik qilib yurishingiz ham mumkin. Tushungandirsiz? Tushunarli. Aniq dalil bilan keling. Yaxshilab qidiringlar. Xo'p. Marhamat. Biron nima ichasizmi? Bitta qahva. Xo'p. Ketdik bo'lmasa. Qaytgancha ana u ikkalasiga ham qahva damlab bering, balki o'zlariga kelib qolishar. Xo'p bo'ladi. Surishtirlaring deb aytishga oson. Voqea chet elda yuz bergan bo'lsa, nima qilamiz endi? Harakatni boshlaymizmi?
Bo'pti, ketdik. Menda yaxshi bir reja tug'ildi. Sheroz ham jim bo'lib qolganiga hayron bo'layotgandirsan. Obyekt ishlari haqida anchadan beri xabar qilmadi. Uni ham qo'lga oldik. Axir sen telefonda hammasini gapirib berding-ku. Kimsiz? Olim akaning ayoliman. Malika yaxshimi? Ha, yaxshi. Tabriklayman. Farzandli bo'ldingiz. Qo'chqordek o'g'il. Ona ham, bola ham salomat. Jazosiz qolmaydi. Qilmish, qidirmish deyishadi.